Uyg'urlarga qarshi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotgan Xitoy Sharqi Turkistonga oilasiga tahdid silish orqali muhojiratga Uyg'urlarga besim qilishni davomlashtirmoqda. Shanxay qatnash universitetining o'simlik biotexnika kasbini bitirgan va 2014-yili Tokio universitetiga qabul qilinib, yana shu kasbda magistrlik o'qishni tamomlagan Mihroy Erkin Qashqardagi ota-onasiga qilingan besim sababli 2019-yili 8-oyda yurtga qaytgan. Aralıqda bir yil o'tgandan keyin uning ushtumtut o'lib ketganlik uchuri bu yilning beshida dunyoga oshkorlangan edi. Erkin Osiyo radiosi uning Qashqar Yanbola qamoqxonasida vafot bo'lganligini aniqlab chiqdi. Vaziyatdan xabardor kishi ta'minlagan Mihroy Erkinning yurtiga qaytish safarida Tokio aerodromida turib, chet eldagi bir do'stiga yozgan telefon uchurida uning nima uchun yurtiga qaytishga qaror berganligi vositali holda izohlangan. Yana u mazkur uchurda ilgari olgan axloq tarbiyasi bo'yicha ota-onasining haqqini yanada turib qaytarishga qaror berganligi tilga ilingan. Har qaysi davlatlarda yashayotgan Uyg'urlarning bu xil ahvollarga duch kelayotganligi ma'lum. Bu haqda bayonot e'lon qilgan Sharqi Turkiston madaniyat va uchur markazining sobiq raisi Abdujalil Qarqash apandi mundaq dedi. Zolim Xitoy Sharqi Turkistonga oilasi orqali chet eldagi Uyg'urlarga tahdid va besim silishni davomlashtirmoqda. Chet ellarda yashaydigan Uyg'urlar Xitoyning bu xil tahdidiga hushyorlikni o'stirishi va ular tarafidan aldanmasligi kerak. Shuning bilan bir vaqtda xalqaro jamiyat cho'qim Xitoyning bu xil pastkash qilmishiga qarshi harakat qilinishi kerak. Angliyaning poytaxti Londonda 4-iyundan 7-iyungacha ochilgan 4 kunlik Uyg'ur sud kollegiyasining guvohlik yig'ini Xitoy hukumatining Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikni sistemli hujjatlashtirib namoyon qilgandan keyin Xitoy hukumati yana bir qatam bu yig'inni aybladi. Xitoy hukumati boshqarishidagi chet el to'rining 8-iyundagi xabarda aytilishicha, ular bu qatamqi guvohlik yig'inini Xitoyga qarshi dushmanlarning va dunyo Uyg'ur qurultiyining bir qatamliq siyosiy o'yini deb atagan. Shundaqla qonuniy tartiblar bo'yicha ochilgan guvohlik yig'inini qonunsiz sud deb atagan. Bosh sudchi Jeffrey Nice apandini uzun tarixga ega Angliya josuslik xodimi deb atagan. Sudda Uyg'ur qirg'inchiligi haqida guvohlik bergan barliq kishilarni siyosiy artistlar degan. Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun esa sud boshlanishidan ilgari Erkin Osiyo radiosining ziyoratini qabul qilganda Xitoy hukumatining mushu xildagi hujumlarni ayblagan hamda bu Xitoy hukumatining qanchalik pastkash hukumat ekanligini yana bir qatam namoyon qiladi. Ular bu orqali faqat o'zini sharmanda qiladi degan edi. 6-ayning 14-kuni o'tkazilgan Shimoliy Atlantik Ahdi Tashkiloti, ya'ni NATO boshliqlar yig'inidan ilgari Amerika prezidenti Jo Bayden Oqsaroyda NATOning bosh kotibi Jensni kutib oldi. Jens Xitoyning pat yaqinda dunyodagi eng chong iqtisodiy gavdaga aylanganligini bayon qilib, lekin Xitoy biz bilan o'xshash qimmat qarashga ega emas. Biz Xitoyning Hong Kongdagi demokratik namoyishchilarni qandoq to'sib, Uyg'urlarga qandoq muomala qilganligini, qo'shinlarga qandoq besim tushirganligini hamda Tayvanga qandoq tahdid salganligini ko'ryapmiz dedi. Jens boshliqlar yig'inida eng chong masalaning nima bo'ladiganligi so'ralganda mundaq dedi. Biz hozir duch kelayotgan eng chong masala, biz kundan kunga mo'ljalligisiz dunyoda yashayapmiz. Biz yer shari raqobatining kun sari kuchayotganligini ko'ramiz. Shunga biz cho'qim bir vaqtda o'xshash bo'lmagan masalalar va tahdidlarga tayyorlik qilishimiz kerak. Amerika Kengash palatasi Amerikaning Xitoy bilan bo'lgan raqobatda texnika va tadqiqot ishlariga zo'r tuhfa qo'shadiganligi mo'ljallangan atrofliq bir qonun loyihasini ma'qulladi. Amerika Kengash palatasiga bilet tashlashda 32 ga qarshi 68 bilet bilan tasdiqlangan bu qonun loyihasi prezident Jo Baydenning ustunligiga berishdan burun Avom palatasida ovozga qo'yildi. Amerika Kengash palatasida bir necha hafta turib qolgan bu qonun loyihasining Cumhuriyetchilar partiyasining Kengash palata a'zolarining to'kpisi bilan ma'qullanishi Demokratlar partiyasi bilan Cumhuriyetchilar partiyasining bir yerga jam bo'lib, Xitoy bilan raqobatlasha oladiganligining muhim ko'rsatkichi deb qaraldi. Amerikaning texnika sohasida Xitoy bilan bo'lgan raqobatda afzallikka erishish uchun tayyorlangan bu loyiha texnika ul aslahalari va tadqiq qilib chiqish uchun 190 milliard dollar mablag' ajratgan bo'lib, yerim o'tkazgich ishlab chiqarish uchun 54 milliard dollar xomchok planlagan.
Hindistonning sharqida 27 kishi chaqmoq so'qib qazo qilgan. Davlat matbuotlaridagi xabarlarga qaraganda, G'arbiy Bengal davlatlik ofatni boshqarish ministri Javid Ahmadxon yomg'ir va bo'ronning ta'siri bo'lgan G'arbiy Bengalning o'xshamagan joylaridagi dehqonlar va etiz ishchilarga chaqmoq so'qqanligini aytdi. Xonning aytishicha, Hugli, Murshidabad, Mindapur, Bankora va Nadiyada chaqmoq so'qishda 27 odam qazo qilgan. Egilinishçe 2019 yılı Hindistan'da təxminən 2900 adam çaqmaq soqqu səbəbindən qaza qılğan.